بسم الله الرحمن الرحيم. لغز تربوي خاب لغز ديجان جنبق ديجان. أين كتاب الطالب؟ أين كتاب الطالب؟ طلبنين كتاب أين قير ده ديل يبت. هو من هو أوديان جواب بيرشمس كراك من بير ده قريمس من كتاب تربت كتاب قيس stolga qarata ketyapti. Ala maktabil mudiri degani mana huva u degani. Ala maktabil mudiri mudirning stoli ustida. Ala maktabil imami imomning stoli ustida. Ala maktabil mudarrisi o'qituvchining stoli ustida. Qaysi birida ekan? Uchtasidan topamiz. Xo'p, buni mana qidiramiz. Ketyapmiz, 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 ketyapmiz. Yo'q, bu ketdi, boshqa yerga ketdi. Buni qaraymiz. Bu ketyapti, ketyapti, ketyapti. Hop, tepaga qarata ketdi. Bu ham chiqib ketdi. Bu ham emas ekan. Hop, buni qaraylikchi. No. Ketyapti, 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 ketyapti. Yo'q. Bilaman, bilaman mana. Ana. Topdik. Demak, kitob javob beramiz. Ayni kitabu talibi. Talabanın kitabı qayırdı desa cevap verəmiz. Huwa ala maktabil mudiri. U mudirnin stolunu üstədə. Mana şu yergi asıb qoyamız. Bugünkü dərsin şundan ibarət. Şunu vəziyyət edin.